6 kundan keyin Hazreti İsa faqat Petrus, Yaqub va Yaqubning inisi Yuhannani ilib, egiz bir taqqa chiqdi. U yerda Hazreti İsa'ning qiyofati ularning ko'z oldida o'zgarib, yuzi quyoshdek porildi. Kiyimlari nurdek oppoq bo'lib chaqnadi. To'satdan shogirdlarga Musa payg'ambar va İlyas payg'ambarning Hazreti İsa bilan so'zlayotganligi ko'rindi. Petrus Hazreti İsa'ga: "Ey Rabbim, bu yerda bo'g'inimiz nima degan yaxshi? Qolsangiz biri sizga, biri Musa payg'ambarga, yana biri İlyas payg'ambarga deb bu yerga 3 kapi yasay" dedi. Petrusning gapi tugamayla parlaq bir bulut ularni qoplab oldi. Bulutdan Xudoning: "Bu mening suyimlik o'g'lim. Men uningdan xursandman. Uning so'ziga quloq solinglar" degan ovoz anglandi. Shogirdlar buni anglab, intayin qo'qishgan holda yerga dum yetib oldi. Biroq Hazreti İsa kelib, ularga qo'lini tekkizib, "Qo'pinglar, qo'rqmanglar" dedi. Ular beshini ko'tarib qaraydi, Hazreti İsa'dan boshqa hech kim ko'rinmadi. Tog'dan tushib yetib, Hazreti İsa ularga: "İnson o'g'li o'limdan tirildirilmigicha ko'rganlaringlarni hech kimga tinmanglar" deb topildi. Ondan shogirdlari uningdan: "Tavrat ustozlari nima uchun İlyas payg'ambar qutqizuvchi Masih kelishini avval qaytib kelish kerak deyishidu" deb so'rashdi. Hazreti İsa javoban: "Albatta, İlyas payg'ambar cho'qim qutqizuvchi Masihdan avval kelib, hammani qilpig'i keltirdi. Bilib qo'yinglarki, İlyas payg'ambar allaqachon keldi. Lekin kishilar uni to'nmaganlikdan uningga qilmagan askiligi qolmadi. Xuddi shuningdek, ular inson o'g'liga azob soladi" dedi. Shu chaqda shogirdlar Hazreti İsa'ning İlyas payg'ambarni tilga ilish orqali cho'mildirguvchi Yahyoni ko'rsatganligini tushundi. Ular ko'pchilikning yeniga bog'ida bir kishi Hazreti İsa'ning oldiga kelib, tizlanib: "Taqsir, o'g'limning holiga yetkaysiz. Bolamning tutqoqligi kesilib bo'lg'achqa, holi bek xarob. Doim o'tning yoki suvning ichiga tushib oldi. Uni shogirdlaringiz ep kelgan edim, saqayta olmadi" dedi. "Ey e'tiqodsiz va chirik avlod, men sizlarning menga ishonmaganlarga yana qachongacha bardoshlik beray" dedi Hazreti İsa. "Bolani oldimga ep kelinglar." Hazreti İsa jinga buyruq qildi. Shuning bilan jin boladan chiqib ketdi. Bolam shu an saqaydi. Keyin Hazreti İsa yolg'iz qolganda, shogirdlar uning yeniga kelib, "Biz nima uchun jinni haydayolmadik?" deb so'rashdi. "E'tiqodinglar ojiz bo'lganligi uchun. Bilib qo'yinglarki, sizlarda qicha urg'udek cho'nglikda bo'lsa-mu, e'tiqod bo'lsaydi, u taqqa bu yerdan uyaga ko'ch desanglar, ko'chgan bo'ladi. E'tiqodinglar bo'lsa, qo'linglardan hech ish kechib qutula olmaydi. Biroq bundaq jinlarni duo qilish va ro'z tutish bilanla haydigili bo'ladi" dedi Hazreti İsa ularga. Ular Galiliya o'lkasida jam bo'lganda, Hazreti İsa ularga: "İnson o'g'li boshqalarning qo'liga topshirib o'ldirildi, lekin 3-chi kuni tiriladi" dedi. Bu so'z shogirdlarni g'am qayg'uga soldi. Hazreti İsa shogirdlari bilan Kapernaum shahriga kelganida, ibodatxona bejini yiqquchilar Petrusning yeniga kelib: "Ustozinglar ibodatxona bejini to'lamamdi" deb so'radi. "To'laydi" dedi Petrus. Petrus uyga kelganda
u texi bir nima demasdinla Hazreti İsa uningdan: Simon, seningcha dunyodagi podsholar kimlardan boj oladi? O'z farzandlaridanmi yoki boshqalardanmi? deb so'radi. Petrus boshqalardan deyishi bilan Hazreti İsa undaqda farzandlar bojdan xoli bo'ladi. Biroq boj yiquchlarning tishiga tegmayli. Ko'lga berib qamoqni tashla. Tutqan birinchi beliqning og'zini ochsang, bir tanga pul chiqadi. Uni elib, ikkimizning beji uchun ularga ber.